Mana shu 2 kamerali inkubatorimiz biznes uchun, ya'ni shu jo'jani sanab olaverasiz. Texas paroda, mana go'sht yo'nalishi bo'yicha. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, bugungi roligimiz inkubator Orzu haqida. Ushbu ekraningizda ko'rib turgan inkubatorimiz 300 ta uy tovuq tuxumlariga mo'ljallangan bo'lib, 2 kameralik inkubator. Ya'ni bu yerda 2 kamera mavjud. Bitta inkubatorda 2 в одном, ikkitasi bittada. Hozir hamma narsa shunaqa chiqyapti-yu, ikkitasi bittada, uchtasi bittada и так далее. Mana bu ham ikkitasi bittada. Ya'ni sizda bitta inkubator xarid qilasiz. Demak 2 ga 1. Ikkinchisi sizga как bonusda ketadi desak bo'laveradi aziz birodarlar. Mana 2 ga 1. Mana shu 2 kamerali inkubatorimiz, mana shu har bir kamerasida ikkitadan ko'rish oynachalari bor. Endi buni juda katta bo'lganligi uchun bilmadim qanaqa qilib ko'rsatishni ham. Juda katta bahaybat inkubator. Inkubatorimiz to'liq avtomatlashgan bo'lib, full inkubator, ya'ni super avtomat inkubator. Ushbu inkubatorimizda nima uchun ikkita kamera qo'yilgan degan savol tug'iladi o'z-o'zidan. Bu esa bir tomoniga bu o'zi aslida bu 300 talik inkubatorimizda biznes uchun, ya'ni parandachilikda biznes qilaman, ya'ni savdo sotiq qilaman degan va o'zini oldiga shunday maqsad qilib qo'ygan birodarlarimiz uchun ishlab chiqardik. Bu ayni bir biznes uchun ayni muddao bo'ladi. Ya'ni siz jo'jani bozorga olib chiqib sotmoqchisiz. Xoyinki u tovuq jo'jasi bo'lsin, o'rdak jo'jasi bo'lsin, g'oz bo'lsin yoki bedana bo'lsin, farqi yo'q. Har qanday parranda tuxumlarini qo'yib, ochirib, Allohning irodasi bilan inshaalloh albatta jo'jani bozorga to'xtovsiz yetkazib berish imkoniyati ushbu inkubatorda mavjud. Albatta Alloh irodasi bilan inshaalloh ikkita. Buni endi qisqacha qilib tushuntirib berib o'taman. Bundan oldingi videolarimizda ham tushuntirib o'tganman 300 talikda qanday qulayliklarga ega ekanligi to'g'risida. Ya'ni siz birdaniga 300 ta qo'yishingiz ham mumkin yoki uyingizda 100 ta tovuq bor, undan 50 ta, 60 ta yoki 70 ta olyapsiz tuxum. Kuniga 50 tadan olsangiz, mana shu bir tomoniga kuniga 50 tadan olsangiz 150 ta bir tomoniga sig'adi. 3 kun 4 kunda to'ldirasiz bir tomonini. 3 kun 4 kunda. Siz ikkinchi tomonni ham to'ldirishingiz mumkin yoki bo'lmasam bir tomonini siz предварительный, ya'ni ochirib beruvchi kamera qilib ishlatishingiz mumkin. Bu tarafga 10 ta 20 ta tuxumni to'playverasiz, to'lguncha to'playsiz, keyin 18-kuni ikkinchi kameraga olib 20-21-kuni jo'jani sanab olaverasiz bu tarafdan. Ya'ni uyingizda tovuq tuxumi birdaniga 300 ta topilish imkoniyati yo'q. Sizda 20 ta, 50 ta yoki 30 tadan tuxum tug'yapti tovuqlaringiz. Tuqqanini o'sha mana shu yerga bir kun tindirib qo'yaverasiz mana shu yerga. Qo'yib 18 kun bo'lganda kechqurun 18-kuni kechki payt ikkinchi kameraga olasiz. 3 kundan keyin bu tarafda o'sha jo'jani sanab olaverasiz. 2-3 kundan keyin 20-21-kuni asosan ochadi, 21-kuni jo'jani sanab bozorga chiqarishingiz mumkin albatta. Shu inkubatorda mana shunday konveyer hosil bo'ladi, ya'ni ketma-ketlik hosil bo'ladi. Ayni bir biznes uchun yoki bo'lmasam sizda o'rdak tuxumi bor, o'rdaklar tug'yapti va tovuq tuxumlari tug'yapti deydi. Bir tomonini tovuqqa to'ldiraverasiz, ikkinchi tomonini o'rdakka yoki bedanaga yoki g'ozga va hokazo. Farqi yo'q. Parranda tuxumi bo'lsa bo'ldi. Qo'yaverasiz, ochirib biznesni davom ettiraverasiz. 650 tadan oshiq 654 ta bedana tuxumlari ketadi bunga. Bu inkubatorlarda o'zida mana shunday mana ko'rib turibsiz, yacheykalari bor. Bu bedana tuxumi uchun ham bor, komplektida tovuq tuxumlari. Mana bunisi sal kattaroq, bunisida bedana tuxumi ham bor. Albatta komplektida bor o'zida. Bedana uchun kletka ham bor, tovuq kletkalari ham bor. Oson, ya'ni tuxumlarni terish juda ham oson bo'ladi. Siz mana shu tomonini asta-sekinlik bilan 20 ta 30 ta tuxum tug'yaptimi tovuqingiz? Biznesda boshlanishi juda ham zo'r imkoniyat o'rtoqlar. Juda ham zo'r. 20 ta 30 tadan kuniga qo'yaverasiz. Ochib qopqog'ini qo'yaverasiz.
qo'yaverasiz. Bu tarafga esa ochish kuni kelganda 18-kuni bu tarafga olib, как роддом sifatida ishlataverasiz bu tomonni. Jo'jalar chiqaveradi bu tarafdan. Olib bruderga tiqib, bir kundan keyin bozorga chiqarib sotishingiz mumkin bemalol. Bu tarafda предварительный tomoni deymiz, bu tomoni выводной tomoni, ya'ni ochirib berish kamerasi. Mana shu предварительный tomoniga tayyorlab beruvchi kamerasiga siz tuxumlarni to'xtovsiz tiqishingiz mumkin. 150 ta bo'lguncha. Mana shunday imkoniyat sizda bor albatta aziz birodarlar. Mana ko'rib o'zingiz guvoh bo'lyapsiz. Ikkita kamera. Ikkita kamerani boshqaruv qismi alohida. Mana 38. Bu hozir sinovdan chiqdi hisob. Hali olganimiz yo'q. Bu tomoni ham mana 37.9 aziz birodarlar. 38.1, 38.1, 38 mana. 0.1 ga farq qilyapti xolos aziz birodarlar. Ichidagi temperatura bu chekka pastki qismi bir xil ichidagi temperatura. Bu nima degani bu? Inkubatorda ichidagi qo'ygan har bir burchagiga qo'ygan tuxumingiz ochib chiqadi degani Allohning irodasi bilan inshaalloh. Albatta aziz birodarlar, bu hamma inkubatorlarimizda shunaqa. Mana shu inkubatorda bu oddiy bir uyda tovuqlarni, uydagi haligi bir oddiy bir tovuq ko'paytirish uchun emas bu. Bu faqat biznes uchun. Puli ham shunga yarasha. Faqat biznes. Buni biznes qilaman deganlar uchun inkubator chiqarib qo'ydik biz aziz birodarlar. Buni oddiy bir tovuqlarni ko'paytirib olay degani bo'lsa 200 taligini ham olavering. 100 taligini ham olavering. Tovuqingizni ko'paytirib olasiz. 4 marta ochirsangiz hamma yoq tovuq bosib ketadi aziz birodarlar. Bu bozor uchun, bu biznes uchun bu inkubator. Bu oddiy bir uyda tovuq ko'paytirib, bedana ko'paytiraman degani uchun bas aziz birodarlar. Chunki nimaga shuncha pulga olasiz, ha? Pulga olib qimmat albatta falon pul sarflab 4 marta ochirib bir chekkaga qo'yib qo'ysangiz, bu tursa ham bu pulingiz band bo'lib qoladi azizlar. Shuning uchun buni faqat biznes uchun olib, o'sha bir kichik biznesni kattalashtirish uchun aziz birodarlar. Endi o'zingiz tasavvur qiling, har kuni sizda mana shu yerda bu tomonda har kuniga minimalniy 100 tadan jo'ja chiqyapti bozorga, 100 tadan. Kuniga chiqaveradi aziz. Bitta konvertni yo'lga qo'yib yuborsangiz, bo'ldi chiqaveradi aziz. O'zidan ko'payib ketadi jo'jalar. Bozor to'xtamaydi aziz birodarlar. Shuning uchun mana shunday inkubatorni chiqarib qo'ydik, 2 kamera. Eng asosiysi eng sizga qulay kechirasizlar. Qulay tomoni shuki, bu 300 talik inkubatorimiz 650 talik bedana tuxumiga. 650 talik. Akkumulyatorga ishlaydi aziz birodarlar. Bu ekonomichniy, super ekonomichniy inkubator. Siz butun 21 kun ichida bir 25 ming so'mlik svet yoqasizmi yo'qmi? Bunga men javob beraman bu. Chunki sinalgan bu. Sinovdan o'tgan. Mana ko'ring. Mana shunday holatda bu kichkina akkumulyator bu. Albatta siz kattaroq avtomobilnikini qo'yasiz, 60, 70, 80 lik yoki 100 lik akkumulyatorlarni qo'yishingiz mumkin. Bu sinovchi xolos. Mana hozir men tokdan sug'uraman. Aziz birodarlar, mana tokdan hozir sug'urdim. Mana batamom tokdan uzildi. Mana hozir ayni paytda akkumulyatordan quvvatlanyapti mana. Bu zaryadchi, men aytmayapman, kstati bu inkubatorda zaryad qiluvchi uskunasi ham o'zida komplektida mavjud. Ayni paytda ikkala kamera ham akkumulyatordan ishlamoqda aziz birodarlar. Ko'ryapsizmi? Qizdirish davom etyapti. Harorat tushgani yo'q. Akkumulyatordan qizimoqda ikkalasi ham. Mana endi hozir men yana bu kichkina akkumulyator bu tokka yana qaytib suqaman. Mana ko'ryapsiz, mana bu katta knopka akkumulyatorni uzib qo'yish. Bir tomonni ishlatmayapsizmi? Uzib qo'ysangiz bir tomon mutlaqo ishlamaydi. Mana hozir men suqaman, ketdi mana. Yana qaytib ulandi. Akkumulyatorda zaryad berish boshlandi. Svet keldi, o'chib yondi deylik. Mana o'chdi, ozgina akkumulyator ishladi, quvvatini sarfladi va mana 5.4, 5.5 amper tok haydayapti hozir akkumulyatorda zaryad beryapti. Hozir akkumulyatorga ishlayapti aziz birodarlar. Kechirasizlar, 220 ga ishlayapti. O'chirib yoqdi mana. Eng asosiysi sizga qulay tomoni svet o'chganda, avariyniy holatlarda 300 talik inkubatorimiz akkumulyatorga ishlaydi. Albatta avtomobil akkumulyatorini tavsiya qilaman. Shunaqa inkubatorda biz chiqardikki, maxsus spesial shu bozor uchun, ya'ni biznes uchun aziz birodarlar. Bizda mana qo'llanmalar inkubator uchun
grafiklar bor, tuxumlarni qanday ochirish bu yerda mana tovuq uchun mana bu qo'llanmalarimiz bor. O'rdaklarni ochirish va bu g'ozni ochirish, bedanani ochirish to'g'risidagi qo'llanmalarimiz bor. Hammasi yozib qo'yilgan azizlar va garantiyli pechatlari bilan inkubatorimiz o'z egalariga yetkazib beriladi. Mana sizlarga bir biznes g'oya aziz birodarlar. Endi uyga bo'lsa bir tovuq ko'paytirgani yoki bir kichikroq biznesni boshlayman siz, mana bu inkubatorimiz ham bo'laveradi. Mana bu inkubatorimiz 72 talik inkubatorimiz, 72 talik. Bu ham signalizatsiyaligi bilan zakaz qilishgan signalizatsiyalik inkubator mana namlik ko'rsatadi. Mana bu esa 12 voltni akkumulyatorda ulaganingizda ko'rsatadi. Mana hammat mana uyda tovuq ko'paytirgani va kichik biznesni boshlagani bu ham bo'laveradi 72 ta. Kimatda ochirsangiz 150 ta 100 tadan oshiq 140 ta jo'ja bo'lib ketadi uyingizda aziz birodarlar. Bu ham to'liq avtomat bu ham. Xuddi 300 talikka o'xshagan, faqat kichkina inkubator. Bunisi ham mana 72 talik. Bularda ham mana aziz birodarlar e'tibor bering, mana sinov jarayon buniki ekan. Mana 37.9 38 mana 01 gradus 01. Bu ham 38 ga chiqadi hozir. 01 gradus farqi bilan ishlamoqda azizlar. Mana o'zingiz ko'rib guvohi bo'lyapsiz. Katta va kichik inkubatorlarni farqlarini sizlarga aytib berdim men. Albatta yana 300 talikka qaytamiz azizlar. Agar bir tomonini ishlatmoqchi bo'lmasangiz, siz to'liq bir tomonini o'chirib qo'yishingiz mumkin. Birinchi nimada akkumulyatorni, bu akkumulyatorga ulangan nimani o'chiradi. Bunisi esa mana akkumulyatorga. Ko'ryapsiz, chirog'i ham yonadi, mana o'chdi va svetni ham o'chirib qo'yishingiz mumkin. Mana bir tomon o'chdi, to'liq o'chdi. Ikkinchi tomon ishlab turibdi. Mana ikkinchi tomonni ishlataverasiz. Xohlasangiz bir tomonni o'chirib, ikkinchi tomonni ishlatishingiz mumkin. Shu inkubatorimizni Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanidan Baxtiyorjon akamiz buyurtma berishdi. Inshaalloh ertaga egalariga jo'natamiz Samarqandga. Eng asosiysi bitta mana bunday ruchnoy nimani namligini boshqaruv ruchnoyi ham bor mana. Ko'ryapsiz? Bu albatta o'rgatiladi qanday qilib boshqarish. Ruchnoy переворот bor mana bularda. Ruchnoy va avtomatik переворот lotkov bor mana. Endi azizlar buni ichki qismini ham ko'rsatib o'taman. Albatta. Endi hozir mana bularda paragenerator ham bor. Mana bu paragenerator knopkasi. Ya'ni o'ta tezlik bilan namlikni ko'taruvchi, par haydovchi, suvni bug'lab beruvchi moslama. Mana hozir o'zingiz ichki qismini ko'ryapsiz. 2 qavatdan latokdan iborat. Tovuq va bedana latoklari albatta komplektida bor. Bu bedana uchun mana maxsus bunisi tovuq uchun mana. Buni olib qo'yib ichiga kurka tuxumlarini, g'oz tuxumlarini yonboshlab terishingiz ham mumkin. Mana signalizatsiya ishlab ketdi mana. Signalizatsiya ishlab ketganda minusni bosasiz. Harorat tushishi bilan signalizatsiya ishlab ketdi. Inkubatorlarimizda signalizatsiyasi bor. Azizlar mana shunday holat. Mana bu ruchnoy переворотni men ishlataman mana. Ha, ruchnoy bosdingiz. Avtomatik o'chiqligida albatta ishlatiladi ruchnoy. Parallel ishlatib bo'lmaydi. Mana aylanyapti. Asta sekinlik bilan o'zi har 2 soat u taraf bu tarafga aylantirib turadi aziz birodarlar. Albatta hozir men avtomatikni ishlatyapman, ruchnoyni ishlatyapman, lekin o'zi mana 45 gradusga to'liq qiyshaydi azizlar. Avtomatik o'zi har 2 soatda aylanib turadi. Har 2 soatda mana bu tarafga aylantiradi. Har 2 soatda o'zi aylantirib tuxumlarni hech qanday kuch keltirmaydi. Mana sekin, asta sekinlik bilan aylanyapti azizlar. O'zingiz ko'rib guvohi bo'ldingiz aziz birodarlar. Biznes g'oya, ya'ni bir uyingizda parandachilikda boshlayman, biznesini boshlayman degan birodarlarga, aziz birodarlarga mana marhamat. Bemalol xarid qilib olib biznesni boshlashingiz mumkin. Albatta birinchi ochirishlaringizda albatta o'rgatiladi, qo'llanmalar, videolar tashlab beriladi. Shuning bilan qisqacha bas cho'zilib ham ketdi aziz birodarlar. Bugungi mana shu biznes g'oyaga atab qilingan video rolikni tamom qilaman. Har qanday fikr va mulohazalar bo'lsa aloqaga chiqishingiz mumkin. Videoni oxirigacha ko'ring. Mana shu bedana biznes to'g'risida ham, bedana tuxumlari borligi to'g'risida ham ozgina ma'lumot berib o'tilgan. Agar kimga kerak bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ringlar.
Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Mana bugungi hozirgi roligimizni davomi shu videolarimizdagi mana o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib guvoh bo'lyapsiz. Nimamiz, bedanalarimiz Texas poroda, Texas Belly gigant porodalar. Mana bular mana go'sht yo'nalishi bo'yicha tayyor bular. Mana agar kimga go'shti kerak bo'lsa, go'sht yo'nalishda ham sotilaveradi mana. Endi mana bu yerda tuxum yo'nalishida mana Belly gigant bedanalarimizni tuxumlari mana sotuvda bor. Agar inkubatorlarni xarid qila olsangiz, inkubatorda ichiga mana shu Belly gigant bedanalar tuxumini inkubatorlar uchun inkubatsion tuxumlarini jo'natib yuboraveramiz. Hozirgi vaqtda mana shu bedanalarning tuxumlari bemalol inkubator ichida yaxshi upakovka qilingan holatda yetib boradi. Mana hozir xohlagan kolleksiyada tuxumlarni inkubatorlar uchun mana shu Belly gigant yo'nalishi bo'yicha jo'natib beraveramiz. Telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Telefonlarni ekranga chiqarib qo'yaman. Bemalol mana aloqaga chiqishingiz mumkin.